Urfan kaydaydı, ustaz bo'lmasa, sog' Qur'on qayda, Navoiy qayda, Cho'lpon qayda, ustoz. Siz ki alifbodan to qomusgacha to'p, bari-barisini tanitgan ustoz. İlk bor siz ko'rsatgan durafshon Zuhro, o'tgan she'rim ichra tashbihdir. Tak, marhamat, diqqat boshlaymiz. Yes, motor. Siz mo'jaz yurakda yo'qolgan yomg'ir. Oqibat quyoshdek socha olur nur. Buyuklar haqiga qasam yot gap bu. Sizdan boshlanadi asli tafakkur. Olandaku erur muborak onlar. Tabarruk zotlar ham garchan ko'p erur. Sizga bir ilk rahmat aziz ustozlar, muniz muallimlar. Sizga tashakkur, muallimlar, sizga tashakkur.